Chetini ko'rsanglar mana chetida ozgina, lekin qora hoshiyasi bor. Xotirasi 2 terabaytli, undan 589 GB hozir zang etyapti. Slow mode ham video olib ko'rsatamiz sizlarga. Hiperlapse ham bor ekan bu yerda. Mana ishlashlarini ham ko'rishingiz mumkin, hech qanaqa xato yo'q mana. Zadachalar bemalol snap qilsa bo'ladi. Ham telefon haqida ma'lumot olishingiz mumkin, ham shu telefonni sizlar konkurs orqali yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Ikkita SIM karta yoki bo'lmasam bitta SIM karta, bitta flashka qo'yishingiz mumkin. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan S24 Lux kopiyasi, 1/1 kopiyasini olib kelganmiz. Uni obzorini ko'rib chiqamiz. Kamerasi qanaqa, o'zi yaxshi ishlaydimi, bu telefonni olishga arziydimi, yo'qmi? Hamma savollarga shu videoda javob topasizlar. Bo'lmasam ketdik. Hop. Modelimiz S24 Ultra. 22 tali 2 terabaytli deb yozilgan ekan. Endi ochib ko'ramiz, ichidan nimalar chiqadi. Hop. Bizning telefonimiz o'zi hozircha originalga o'xshayapti. Yana ko'rib chiqamiz. Hop, chexol, oddiy silikon chexol. Zaryadka tak. 5 watt 10 amperli ekan. Oddiy Type-C kabel. Naushnik ham bor ekan bizda. Naushnik oddiy vakuumli naushnik. Buni ham ishlatib ko'ramiz hozir. Bizda skripkamiz bor. Tak, demak telefonni o'zidan boshlaymiz. Telefonimizni birinchi bo'lib biz yoqib olishimiz kerak. Yoqilish ekranini ko'rishingiz mumkin. Welcome degan so'z bilan boshlanmoqda. Telefonimizni glавный ekranini ko'rishingiz mumkin. Oddiy shu Samsunglarda, Androidlarda qanaqa bo'lsa shunaqa ekran ekan bunda ham. Xo'p, ekran qotishlari hozircha bilinmayapti. Ekranni ishlashlari ham tez. Chetini ko'rsanglar mana chetida ozgina, lekin qora hoshiyasi bor. Ko'zga bilinmas. Agarda abo'yi qoraga o'zgartirib qo'ysanglar, bu ham bilinmay ketadi. Tak, nastroykalardan bitta boshlab ko'ramiz. Eski Android Samsung o'shalarning operatsion sistemasiga o'xshayapti. Ishlatganingizda ham eskiligi bilinadi. Balki buni yangilash kerak edi, balki yangilasa bo'lar ekan. Yana buni sizlarga ko'rib, test qilib yana ko'rsatamiz sizlarga. Android 14 ko'rsatyapti. Telefon S24 Ultra. Hop. Xotirasi 2 terabaytli, undan 589 ga hozir zang etyapti. Tak. Displeyimiz bizda o'zgartirish imkoni yo'q gertslarini. Batareykamiz 78%. Hop, pastdagi 3 ta knopkamiz ham hammasi ishlayapti. Tak, Wi-Fi ni yoqib endi internetga kirib ko'ramiz. YouTube'lardan bir narsalar qo'yib, batareykani qanchalik tez ishlashini, qanchalik tez javob berishini ko'ramiz. Kameralarni ishlatib ko'ramiz. Hammasini video davomida ko'rasizlar. Chromedan kirib ko'ramiz YouTube'ga. Chromedan YouTube saytiga kiramiz. Tak. Klaviatura ishlashi. Hech qanaqa xato o'tgani yo'q. O'zining original klaviaturasi chiqyapti ekranda. YouTube'ga kiramiz Chromedan. Tak. Poyezga misol uchun bista videolarni ko'ramiz. Ekran sifati, videoni qotib-qotmasligini prosta baholashimiz uchun. Boya aytib o'tganimdek, biz Wi-Fi ga ulanganmiz. Hozir mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Hozir u adashmasam klaviatura aldamay qo'yapti. Bu yerda videosini ochib ko'ramiz. Ekran aylantiradigan qatidir. Nima qilamiz?
ko'ramiz. Hop, beast videosini, libo bitta videosini ochib ko'ramiz. Misol uchun mana bunisini. Katta ekran qilib olamiz. Ekranning sifati yaxshi, hech narsa qotmasdan ishlayapti. Internet загрузка qilganini ham ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu yerdagi pastki knopkalarni ham bitta-bitta ishlatib ko'ramiz endi. Bilasizlar, mana bu home knopkasi Samsunglarda и zadachani stand qiladigan joyi mana. Bular ham qotmasdan normal ishlayapti. Endi yana bitta ko'rib chiqadigan joyimiz bu albatta kamera bo'ladi. Kameraning ishlashini hozir sizlar bilan test qilib o'tamiz. Tak, kameramiz ekranning pastki joyida bizda joylashgan. Bu olgan videolarimizni, fotolarimizni ham print qilib o'tamiz. Bemalol ko'rishingiz uchun. Foto, video, super slow mo. Funksiyani o'zgartirganingizda, videodan fotoga o'tganingizda mana shunaqa ovoz chiqar ekan. Slow mo degan video olib ko'rsatamiz sizlarga. Hiperlaps ham bor ekan bu yerda. Bizda pro funksiyali kamera nastroykalarni ham qilsak bo'lar ekan. Bularning hammasini hozir ish jarayonida ishlatib sizlarga ko'rsatamiz. Xo'p, nastroykalarga kiradigan bo'lsak, GPS yoqish, face detector yoqish, ekranning razmerini ko'rsatish, ISO ni belgilasa bo'lar ekan, mikrofonni yoqish yoki o'chirishni belgilasa bo'lar ekan. Videoyimizning sifati hozir bizda 480p ekan. Shunisiga e'tibor berasizlar degan umiddaman. Ushbu video kameraning o'ziga yozilyapti. Full kачествоda. Stabilizatsiyaga baho berasizlar. Ovoz ham to'g'ridan-to'g'ri videoni o'ziga yozib olyapti. Hop, endi har bitta prilojeniyga bitta-bitta kirib chiqamiz. Soatlarimiz ishlayapti. Telefon qotayotgani yo'q. Galereyada boyagi olgan videolarimiz va skrinshotlarimiz. Hop, fayl menejerimiz bor bizda. Fayl menejer ishlayapti hammasi. Kontaktlar. Spishka hamma narsa ishlayapti. Umumiy ko'rinishga keladigan bo'lsak, original telefon bilan hech qanaqa farqini topa olmaysizlar. Agar o'tirib, telefonni ishlatib ko'rib, ichini ochib ko'rmasanglar, bilish juda qiyin ekan. Eng qiziq tarafi bu telefonni olganingizdan keyin buni sizlarga shu imeykasini o'tkazib berishadi. Bu yerda SIM kartaga slotlari ham bor. Yana bitta qiziq tarafi S24 Ultra da bilsangiz, mana bu yerda o'zini ruchkachasi bo'ladi. Misol uchun ruchkani bemalol olganingizda sizlarning ekraningizda paydo bo'ladi. Misol uchun men S Note ishlatmoqchiman. Yangi nimadir ochamiz. Yozishimiz kerak bo'lsa yozib olamiz, kerakli o'zimizga bu kerak so'zlarni va ruchkada agar nimadir chizmoqchi bo'lsa ham bemalol ekranga chizib yozib olishimiz mumkin. Misol uchun qanaqadir so'z yozmoqchi bo'lsa yoki bo'lmasam kimgadir qaysidir uy loyihasini tushuntirayotganingizda ham sizga bu ruchka juda katta yordam beradi. Xo'p, vizual nuqtai nazaridan hech qaysi joyida bir chiqib ketgan yoki ko'chgan joylari yo'q. Original bilan xuddi birga bir qilib ishlashgan. Umuman hech narsaga fikr bildirib bo'lmaydi bu yerda. Mana ishlashlarini ham ko'rishingiz mumkin. Hech qanaqa qotayotgani mana. Zadachalar bemalol snat qilsa bo'ladi. Misol uchun tilini agar rus tiliga o'zgartirish imkoni bormi yo'q, buni hozir ko'rib chiqamiz. Sistemaga kiramiz. Language degan joydan biz ruskiyni tanlaymiz.
pastroq uchadigan bo'lsa, bizda rus tili bo'lishi kerak. Mana. Interfeysimizda даже o'zbek tili ham bor ekan. Rus tili qo'shildi bizga. Endi buni birinchiga o'tkazib qo'yamiz. O'shanda umumiy interfeysimiz hammasi hozir bizda ruskiyga o'zgardi mana. Настройкалari ham hamma narsasi bizda ruskiyga o'zgardi. Android обновленияsi, сброс настройкалari. Bemalol misol uchun zvuklarni ham o'zgartirib olishingiz mumkin, o'zingizga qulay qilib. Ringtonlarning ovozini balandligi, vibratsiya berish kerakmi, yo'qmi? Hammasi rus tiliga o'girildi. Agarda kimgadir qulay bo'ladigan bo'lsa, o'zbek tiliga qo'yib olsa ham bo'ladi bemalol. Hop, bizda o'zi telefonning оболочкасini ichida bizda Facebook va WhatsApp bor ekan. Facebook ochib ko'ramiz. Menimcha profil so'rasa kerak bu. Bizda ishlaydimi yo'qmi, shu funksiyasini tekshirib olishimiz kerak. Facebook ishlayapti bemalol. Hop, yana qanaqadir sizga приложение kerak bo'lsa, bemalol Google Play dan o'zingiz akkauntingiz, Google akkauntingizga kiritib, o'sha yerdan skajat qilib, o'zingiz o'rnatib olishingiz mumkin bo'ladi. Mana o'zingiz akkauntingizga kirish so'rayapti. Biz kiritib o'tirmaymiz. Sababi bu telefonni biz obzorni sizlarga ko'rsatyapmiz hozir. Video oxirida sizlarga shartini aytib o'tamiz. Bu videoni ko'rib, ham telefon haqida ma'lumot olishingiz mumkin, ham shu telefonni sizlar konkurs orqali yutib olishingiz mumkin bo'ladi. Tak, demak, davom ettiramiz. Bizda SIM karta slotimiz bor. SIM karta slotimiz nechtalik ekan, shuni ko'rib olishimiz kerak hozir. SIM karta slotimiz ekranning chap tarafida joylashgan ekan. Uni ochib hozir nechta SIM karta ketadi, qanaqa SIM karta ketishini ko'ramiz. Xo'p, bu yerda bizda ikkita SIM karta yoki bo'lmasam bitta SIM karta, bitta fleshga qo'yishingiz mumkin. Ikkita nano SIMdan qo'ysangiz bo'lar ekan. Mana joyiga qaytarib qo'yamiz. Tak. Mikrofonlar hamma narsa joyida. Zaryadkasi o'sha originaldagi Type-C zaryadka oladi. Boy aytib o'tganimdek, komplektidan bizda zaryadkasi chiqqan, головкasi bilan birga, bizda naushnikimiz bor edi. Bu naushnikni hozir sizlarga ochib ko'rsataman. Naushnik simli naushnik, Type-C bilan ishlaydigan. Yana bitta narsa, korobkadan bizda uzr kechirasizlar. Korobkadan bizda yana chexolimiz ham chiqqan. Prozrachniy chexol. Shu boy aytib o'tganimdek, konkursda qatnashadigan odam shu komplektni hammasini yutib oladi. Konkursimizning shartlari shundan iboratki, Samsung kompaniyasi nechinchi yil tashkil topgan va uni основатель, uni o'ylab topgan, uni yaratgan shu Samsung kompaniyasiga asos solgan odamni ismini yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni komment yozasizlar, yili shu Samsung o'ylab topgan va Samsungga ochgan insonni ismini yozasizlar va tagida o'zingizlarni Telegram username-inglarni yozib o'tasiz, чтобы bizni sizlarni ertaga topishga oson bo'lishimiz uchun. Shartlari juda oddiy. Videoga like bosamiz, aytgan kommentlarimizni yozamiz va shu telefonni yutib olishingiz mumkin. Taxminan bir hafta ichida konkurs natijalarini onlayn e'lon qilamiz, randomizer orqali, ya'ni yozilgan kommentlarning ichidan random bitta odam tanlab olinadi va g'olibimiz agar O'zbekiston ichida bo'ladigan bo'lsa, dastavkadan berib yuboramiz. Agar Toshkent ichida bo'ladigan bo'lsa, o'zimiz borib shu telefon egasiga topshiramiz. Keyingi videolarimizda qaysi telefon obzorini ko'rish xohlardingiz, izohlarda yozib qoldiringlar va albatta kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Salomat bo'ling.